Alhamdulillahi robbil alamin. Allohumma solli va sallim ala nabiyyina Muhammadin va ala alihi va ashabihi ajmain. Bismillah, tavakkaltu ala Alloh va la havla va la quvvata illa billahil aliyyul azim. Allohim, o'zingga maqtovlarimiz bo'lsin, cheksiz shukrlarimiz bo'lsin. Allohim, mana shu maxluqotingni yaratibsan, shu maxluqotingni boshqarishni ilmini o'zing bizlarga o'rgatibsan, o'zingga maqtovlar bo'lsin. Shu maxluqotingni boshqarishda o'zing bizga yordam ber. Yerdan, osmondan kelgan balo, qazo, ofatlardan o'zing saqla. Ko'z tegishidan, nazar tegishidan Allohim o'zing saqla. Shayton va jinlarning yomonligidan saqla, odamlarning yomonligidan o'zing saqla. Mana shu ishimizni eson omon, sihat salomat, puxtalik bilan to'la to'kis ado qilishlikni nasib et. Olisdagi ota-onalarimiz, birodarlarimizni umriga, sog'liqlariga, iymonlariga barakot ber. Allohim, o'zing duolarimizni qabul qil. O'zing Al-Hafiz, himoya qilguvchisan. O'zing Allohim bizlarni himoyangda, hifzi himoyangda saqlagin. Duolarimizni qabul qil. Alhamdulillahi robbil alamin. Allohumma solli va sallim ala nabiyyina Muhammadin va ala alihi va ashabihi ajmain. Amin.